Ichim ketyapti. Бля. Iching ketishni xohlamasang, tualetga borib borgin, tushundingmi? Lekin tualet band. O'lgirdim sendaqalardan. Ha. Man buni ol, ich. Onalarni ukalari deb o'laman. San shu suvni ichirishga majbur qilsan mani, yo'qol tur. Jim, moshxo'rdagi qatiqni qo'shma, ahmoq. Yo, bismillah. O'zi sani tinchlik bormi sani? Eh, yoshlar, yoshlar bilmaydi-da. Xayrli tong. Voy, onangni. Nima bo'lyapti? Salom. Konnichiwa. Uy. Ey xudoyim, sizlarga nima bo'lgan? Yoshlar, yoshlar. Sizlarda nima gap? Ha, bo'lganda ham bo'ladi. Ha, unda yaxshi. O, satalata. O, quyoshning ta'siri bo'ldi. Voy, nima bo'ldi sizlarga? Endi turdim, ko'zimni ochib turuvdim, endi sizlarga nima bo'ldi? Qarib ketibsizlarmi? O, satalata. Anusining qarzini qachon qaytaradi? En joningdan. Nima sen mani nezi qo'ymay baqiryapsan, a? Man uni qanaqa himoyalaganman, a? Oldin Anusining qarzini qaytaryapsan, shunda gapirgan manga baqirib. To'g'ab turlaring, sanlar musorga tashaveraman, omma, sanlar qarab turlaring mandan. Shoshmay turlaringcha hali sanlar. O, satalata. Так, ukalarim, sanlarga bugun urushni o'rgataman. Man esa bunday qilasan. Детский понятка. Nima dedim man sanga? Слабый. Sanga hali borman bilan urushga. Hammani волка, atabingni beraman. Ha, san nima deyapsan menga? Ko'zingni o'lma. Onangga ukalar deyman, tushundingmi? Man sanga, man sanga cho'rtmasman, tushundingmi? Ikkalovlaringga to'ma, bacharangga to'xtashim sanlar olma. Zelso, jimata. O, sen mani izvasa qo'sami, bola, san kichkinasan hali mandan. Ostani sochingga yulib olaman, homma, san bola, o'zidan ketib qolsan san bola. O, manga qara, manga qara, mani asabim buzma, izvasa qilma, mani suzma, hayot qilma, basharingni yulib qo'yaman, tushundingmi? Asabimga tegma, ko'zlarim qizarib ketyapti, o'ldirib qo'yaman seni hozir. Unaqa gapirma. Birinchi qism tugadi.